Annori dona yu dona kaderli yote yu ona topelu dostu begona topelmas ote yu ona kanot bir san uçum borsam kaderli onamı korsam onam bela suhbatlaşıp yurak bağırı yurak bağıran bayon Bu ichilar tinchmi? Rahmat. O'zingizlar yaxshi o'tiribsizlarmi? Alhamdulillah. O'zingizlar tinchmi sizlar? Alhamdulillah, rahmat. Uyingizga yaxshilik bilan keldik. Juda yaxshi. Sovchi bo'lib keldik. Ochoy eshikka keladi-da odam. To'g'ri gapirdingiz. O'g'il o'stirguncha, farzand o'stirguncha ko'p narsa ko'rarkansiz. Ey Allohim. Endi hayot ekan. Hammasi tamom bo'ldi. Boshimizdan ko'p narsa o'tdi. Eshitasiz, ko'rasiz. Shuning uchun oldin o'zimdan eshitib qo'ya qolganingiz yaxshi. Bizani shunaqa ayib ishimiz bor. Hayajonlanmang. Rahmat. Hammasi yaxshi bo'ladi. Xullas, boshida hukm bor, birovni boshida hukm bor. Erimni boshqa turmushi bor. Shunga bo'lay, o'g'limni tezroq uylantirmoqchiman. Yo'demin. Yoshlar bir-birini ko'rgan, yoqtirgan, bizdan ko'ra ular baxtliroq bo'lsin. Bu dunyoga bir marta kelamiz. Ko'ngil bilan yashash kerak. O qiz. Menga qara. Shunchalik esirab qolganmiding, ha? Nima xolisiz mandan? Bo'ldi-da endi. Toshkentdan sovchilarni chaqirsam, qo'shqo'llab berishsa, birga qaytib olaman deganmiding, ha? Nimalar devos o'zingizdan o'zingiz? Hammasini rejalashtirgansan. Bu darajada pismiqligingni bilmagandim. Opa, kechadan beri Tohir bilan gaplashayotganim ham yo'q. Ko'tarmayman telefonini. Mani ishonmasangiz qarang. Necha marta telefon qilgan? Bor, qara. To'g'rida o'tirgan ayol Tohirning onasi bo'ladi. Mani kundoshim bo'ladi. Bu mani ishim emas, opa. Bu mani ishim emas. Allohga shukr, o'zi mart ekan. Ko'rdingiz, sevgisi uchun kurashyapti. Obbo. Musichadek boshinga kim mart, kim nomart bilarmi deysan qiz? Shuncha gapni kimga gapirdim? Ha? Senga gap ta'sir qilarmidi? Jonga tegding. Chimla o'nga qaylasan. Qattasiz? Mana shu yerdaman. Voy. Ehtiyot bo'l mashina. Nima unaq qildingiz? Qale? Yo'qdami syurprizim? Lekin kutilmagandi. O'zingni spa qizlarga olib kutmagandim demang yana. Yo'q. Boshqa gap aytaman. Qanaqa? Uydagilarim sizga berishmasa kerak. Nimaga? Jiddiyroq sabab bor ekan. Xo'sh, qanaqa sabab ekan? Nima desam ekan? Siz borchi tur.
Oyim ki sizdeki bu pas semiz köylü yok mu sakin? Toydan ki semirt köterken siz. Şuna kal. Kazlaşırsan. Hop da alış bu alış. Ola sen hayat tartıp muz götür ama. Katı olma işi boşluyum ben fakat. Turnik, yugurişler, talepleri. Kendi tamadı konumu kalırsın diyet kafayı gözlertir ama. Öyle mi? Ertalepleri yuguramız. İlkin tuğdan kendi özün özdür orasın mı? Uyalas mı? Sal, bu sayam. Mahalladam sen yuh. Mahalladam sen. Selle bir hatta. Barligin. Adam kalk etken ekelle, indemadılar mı? Ha? Yo. Ertelap uygansam üde yola. Bizeyem hayramıza. Layla. Layla. Ozu zorga salon verdin. Şimdi umman yapır ginem keme yaptı mı? Nama begonama mı sanki? Ha. Begona siz. Begona. Layla. Leyla, sen hazır natura bile basın bana. Kayadaki bir de kız edip. Bana eşit. Yok eşit miyim ben? Bana eşitken. Eşit miyim ben? Bu uyuda hem eşit işi bilmeyi kaptı. Ha, ki. Oşa bizden kura yakışı bab kaldı mı? Şu soru cevap verin. Sana esin cahide mi? Umanı hatını mı? Hop. Biz acı. Ne meseleden ben onun üstünü koydum mu? Hamas izi geçip ayım, adam. Şunu şunu kutuvan mı? Onu da hali beri kayıtmaz iken sizde. Aka, ben fakat bütün oyla buluşumuzu hoşlayayım. Ben de hoşlayayım. Onu da kaydın. Kaydın. Ben gitse hazıra kaydardım. Fakat Veronika'nı taşlayıp git olmayayım ben. O hamledar. Yakında ama bulasın, kursan bu senin için. Çınarlı. Boptu, ben gittim. Kegenem meyitip oturmakin. Uzum erteyinde otarman. Ozlar bilen keyin gaplaşıp üyde yüzme yüz hammasını halkı balamız. Mangem yok otkeni yok. İçki yok okşap yaşaş. Bopta man kettim. Birge ovkatlanardik? Yo, şartmaz. Keyin sefer. Yürüyün sizi kuzatvarayım. Ay can, bir gün tekiti soğuk kutuş cacoy bölerken ha? Bir tamamla şunu seyem yakışı. Hiç bulmasa ikinci kızımda sağal erkeli kılışke imkaniyatım bular mıydı? Ay, manımca birinci kegeller sizge yokmadı. Onun kuruluştan malum değil yo. Katine karar polaştın. Yürüşü yokmadı mı? Darvazadan kırışı yokmadı mı? Hullas. O zaman öylenip kaldım. İkilene degen vaziyet masu. Uziz bilgen, koş nistirgen de. Birinci kegen ayol yoktu menge. Momlali, mulayim gine iken. Ayı. Sizi aldizgi kelip, bitki sapçır mıdı? Nima degeni yok. Ahir oğlu Sevaran'ı kuzatıp yürürken, yoktırıp kaptı. Şu kızı haber mesele bu miydi, deyip turu yaptı. Yigit yaş. Şaharda uzunlu biznesi var eken. Ayı, biznes nümaniyem halkılardı. Keyin o aileni yakışı bilmiyorsunuz. Sürüştürmeyi durup, daro yeridiyiz mi? Doğrusu,
ayolga rosa rahmim keldi. Eri yoshkinasini topib olib, bekitib yashab yurgan ekan. Boyaqish ayol hech bo'lmasa shu o'g'lini uylantirib, shuni orqasidan baxtli bo'lmoqchi. Maslahat bermoqchi edim-u, qarasam o'zimni etagim kalta. Siz bilmaysiz-da, oyi. Nimani? Nimani bilmas ekanman? Siz bilmagan shaharli bola ertaga qizingizni xafa qilsa, otasiga o'xshab. Sevara ham yig'lab yuradimi? Voy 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 ey. Shunchalik g'ich-g'ich aql ekansan. Kirib yonimga o'tirib olsang bo'lar ekan. Bugun sovchilik, ertaga to'y deyatganim yo'q axir manam. Mundoq yig'ishtirib olishimiz kerak axir. To'y qilishi o'zi bo'ladimi? Qattasan? Olib chiqib ket qolganlarni ham. Farruh Aliyevich. Aytganingiz bo'yicha faqat shu uyni topdim. Xonalik. Hamma sharoiti bor. Kecha mebellar olib kelishdi. Yaxshi. Faqat vanna aksessuarlari menga yoqmadi. Qaytarib yubordim. Menimcha qolganida muammo yo'q. O'zi kimga bu uy? Xotinimga. Zo'r-ku? Kennayimga bo'lsa, birato'la to'rxonalik yaxshimasmi? Yayrab yashnab yashashga bu yerda siqilib qolmaysizlarmi? Bo'ldimi? Bo'ldi. Kalit qatdi buni. Ha-ha! Ikkinchisiga deng. Zapolskaya. Rahbariz ekanligimni unutib qo'ygan ko'rinasiz, ha? Hey, men uchun ham erkaklar bir go'r. Gulday xotiningizga rahmim kelsa-da, ikkinchisiga havasim keladi. Sizni ko'ningizda eritish hammaga ham emas. Men eriganim yo'q. Shunchaki erlik vazifamni bajardim, xolos. Shunaqami? Hozir. Alo. Chiqdinglarmi yo'lga? Chiqdik, lekin. Nima lekin? Yangi uyda hozircha yashamay turishimizga to'g'ri keladi. Nimaga? Nima bo'ldi? Borganda tushuntiraman. Kechroq uyda kutaman sizni. Xo'p. Zapolskaya. Ketdik. Bu uyga bugun hech kim kirmaydi. Iy, nega? Kendayim yo'llagan skvar izingizga tushdimi? Nima deganingiz bu? Qo'lga tushdingizmi? Eri kundoshiga uy olib beradi-yu, xotini jimtirar ekanmi? Shunaqa ayollar bo'lsa ayting. Shatta yeriga tegib oling. Xotinimni qulog'iga siz shivirlab qo'ymasangiz, bunaqangi ko'rgilik xotinimni tushiga ham kirmaydi. Shivirlamayman, gullavaraman. Mandan qo'rqing deyman, Farruh Aliyevich. Yuring, bunaqa qaramang menga. O'rtaga tushib, Santa Barbara seriallaring menga umuman kerak yo'q. Oy. Oyi. Kelayotganimizdan beri jim kelyapsiz. Ichim qizib ketdi, nima deyshti? O'ylab ko'rishar ekan. Qo'shnisi ham oshiq ekan-ku unga. Sovchi qo'ygan ekan. Yo'g'e. Sen surishtirgan yaxshilab. Tag'in birinchi muhabbatim deb. To'yni avjida. Yigit mikrofonni qo'lga olib konsert ko'rsatmasin. Sevaraxon ham to'ydan keyin ko'ngillari tusagan tomonga yugurib ketmasinlar. Sani tashishini ko'tarishga. Yuragim yo'q mani o'g'lim. Shuning uchun qizni yaxshilab surishtir. Ko'zini suzgan bo'lsa, sen ham ipingni uzib yugurib ketmagin. Ha, oyi, u Sevara ko'zini suzadigan qizlardan emas.
Kim sevganiga yomon ta'rif beradi? Hozirgi qizlar shunaqa, o'zini sipo qilib ko'rsatib, keyin qanaq qilib avrab chirmab qo'yganini o'zing ham sezmay qolasan. Oilasi yoqdimi sizga? Tarbiyasini oilasidan oladi, oyi. Oilasidan oldin qizi qadamini surishtirish kerak. Keyin sen oilasi bilan yashamaysan-u? Qiz bilan yashaysan. Xo'p, oyijonim, xavotir olmang. Mancha bilasiz nima qilaman? Men bugun tezda guruh tuzaman. Surishtiruvni boshlaymiz. Guruhimizni boshsiz bo'lasiz. Qo'ygin. Tajribangiz bor. Qo'ygin, boshimni qotirmagin. Tohir, men hali Bakiri tashishini qilishim kerak. Bir baloni boshlamasdan oldin ani enagasidan ajratib olish kerak uni. Sen undan ko'ra uka bo'lib yordam ber akangga qiz topishga. U sendan katta. Faqat o'sha o'g'lingizni yaxshi ko'rasiz, meni yaxshi ko'rmaysiz. Hay, qo'yring shuni. Bakirmidi? Hazlashdim, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Gapirmadim, yo'limdan qoch. Ko'zimga ko'rinma. Bitta uydan kimiz aniki? U yog'iga o'zim. Narmi, senga savol. Nimaga hamma qizlarni uygacha kuzatmoqchi bo'lishsa? Voy qo'shnilarim, akalarim ko'rib qolishadi deyishadi. Yo, to'g'risi-da. Shotgacha kelding. Sani shu javobaniq savollaring tugarmikan qachondir? Gap so'z bo'lib ketishdan qo'rqishadi. Lekin menda unaqa emas. Bilasanmi nimaga? Nimaga? A yurinda oxirgacha kuzatib qo'yamasan? Agarda sen uyingdagilar bilan urushib qolsang, manikiga qochib kelishing mumkin. Sandan kutsa bo'ladi buni, chunki sen jinnisan. Qiziqmisan? Nimaga boraman sanikiga? Seni o'zim bilan olib qochishga borishim mumkin. To'g'ri. Said, atrofimda yurma. Men senga chiroyli gaplar gapira olmayman. Lekin meni eshit. Oxiri nima bilan tugashi aniq bo'lgan munosabat menga kerak emas. Umuman olganda hayot tarzimiz juda ham farqli. Ya'ni seni kamchiliksiz hayotingda menga joy yo'q. Sen o'sha kamchiliksiz hayotimda bir kun yasha. Ko'rding? Shuning uchun ham istamayman. Xo'p, alohida yashaymiz. Sen bilan faqat do'stona munosabatda bo'la olamiz. Aldavasan. Yuragingdan so'ra. Rostini aytadi. So'rab o'tirish shart emas buni. Haligacha raqamingni bilmayman. Topish muammo emas. Lekin buni o'zingdan so'rab bilmoqchiman. Nima keragi bor? Xayrli tun tilab qanday dam olding degan arzimas esmislar uchunmi? To'g'ri. Yoki qattasan, kim bilansan degan g'alati savollar uchunmi? Ishon, unaqa bo'lmaydi. Sen ahvolingni bilishim uchun telefon yordam bermaydi. Shunchaki ko'zlaringga qarab hammasini bilib ol. Buni iloji yo'q. Narmi. Пожалуйста, по всем группам репост. Я вас очень прошу. Я везде, на Фейсбуке, в Телеграм уже опубликовала. Qayerga chiqib ketishi mumkin, ha? Ha? Alo. Alo, Said. Borvaman, Layla. Och bo'lsanglar, men siz bemalol ovqatlanaveringlar. Unaqa emas, Said. Ha, nima? Срочный репост. Скар uydan qochib ketibdi. Nima? Qatga qochadi? Aytganman-u-mi? Men siz unga tegmayladim.
Adam işleri mi bu? Bilmadım. Hozir bilib senga telefon qilyapman Said. Ko'chadagi kameraga qara. Tez bo'l. Hozir men yetib boraman. Хорошо. Не было печали. Ая? Хм. Ая? Хм. Нима қоз? Картошка артыпмы? Өзіңізге дәм берсіз, болармыды? Адам бабыр кеш келеді. Қанақадыр хомилар билан ұшрашулар бар екен. Африкадан меҳмонлар келген екен. Şuan şu sizinle ağzı barıp, mazak koşuyumuz. Keçigi avukatlıdan koyun oğlum. Şuan yanıgı kartoşka koru vereme. Birge oturup avukatlanamız. Keçigi avukat istin de, menge berin. Man vovuki yapışaman de, paski. Ülüge vereme, kursan borlarla, dua kılarla. Şakam koyalı sizinle bizge. Bupti kiyinim, borin oynaya karin. Pardon, zandozlarızı kılın. İyi, oynaya karim ama. Ya sen tüsen kalıp yürümem mi yendi? Sevara. Bolege doğrusunu beriş. İsinden çıkmasın. Bir saatten kiyin. İştin ge? Bir saat. Kiyin işini içkerden kulfle bol. Kelt bol. Uzma açıp kıraman. Sevar. Barakalla. İştim, iştmezlik yolasın. İyi yaman kurganım şu. Tileğini yutken misin, Sevara? Hop. Man keldim. Çık yapman, Sultanım. Hop, küt yapman. İki dakikada oldizde bo'laman. İsimden çıktı. O'zimga aro bersam, aday meni boshqatdan yaxshi ko'rib qolarmidi? Oyjon, chiroylisiz, asalsiz. Asal azgina bir. O'ngulimdan 8 tasi ochilib bo'ldi-yu. Go'zalligim qoptimi? 5-6 yildan keyin 50 ga kirsam. Qaryapman o'g'lim, qaryapman. Nima? Qariyap mı? Oye, xolam mollarga borib, yoshlarini aytsam, o'zim yurtda ishlaydi. Siz qariyapman deysiz. Oynaga qarab, o'zim aldaymanmi? Men hali yoshman, go'zalman deb. Menga yetadigani yo'q deb. Bilmasam ekan, adin o'ziga yoshrog'ini topganini. Oye, pastda kutamansiz, xo'p? To'xta, akangga telefon qil. Oy, nima qilas ekan, bilmaysizmi? Nimani? Akam Farg'onaga ketgan musobaqaga bir haftaga. Tushunmadim. Nimaga menga yetmadi? Bilmadim, u yerga bo'lsa kerak. Menga o'tdi yutgan odamga ingliz tili o'qituvchisini sovg'a qilishsa kerak. Nima deding? Men tushunmadim. Nima? Nima? To'xta, Tohir. Bilib turib asabimga tegyapsanmi? Rahmat domla. 8 qog'ozlar nusxasini tashlab ketish unutmanglar. Alloh ham. Nimalar bo'lyapti o'zi? Hech kimga aytmasdan, rozilik nomasidan, maslahatlashmasdan shunchalik ahmoq bo'lamanmi? Nimasiga ishondim buni? Qanaqa qilib ko'ndirdi meni bu? O'zimga o'zim tushunmayapman. Kimdan kichik yigitni xotini bo'ldimmi? Bu yo'qi nima bo'ladi? Bekitib yashaydimi men bilan? Kariyeram nima bo'ladi? O'qishim. Jinniman, jinni. Va nihoyat 2 yil deganda senga erishdim.
Assalomu alaykum. Uzr kech qoldim. Probka to'qib ketdim. Ming bor uzr. Yaxshimisizlar? Probka demaganingizda mashinangiz borligini bilmasdik. Tushunmadim? Ayo, hech narsa. Okay, dear students. I'm so happy to see you. Let's start from the easy things. I will introduce myself. I am Ms. Zahida. Zahida Firudinovna. During the course, we'll learn practical English. So let's begin our first class. O'zi uchun yapsizlarmi mana? Orangizda ingliz tilini biladiganlar bormi? Yes, of course. Oh, nice. What's your English level? Nima deyapti? Hazillashdim. Endi sizdan o'rganamiz, deyapsan? Tushunarli. Nimani shundaysiz? Tarbiyangiz bilan jiddiy muammo borligini. Hammani e'tiborini o'zingizga tortib, hurmatli emas. Beo bir odamga aylanasiz. Yana ortiqcha gap. Ko'zlari chiroyli ekan. Bakir, so'z berdingiz hammasiga. O'zingiz eshitdingiz domlan gaplarini. Eshitdingiz? O'zingizga qo'shmanni ham gunohga botirmay. Xo'pmi? Men qotamga tushuntirarman. Ular meni har doim tushunganlar. Ular meni tanlovimni doim hurmat qilib kelgan. Lekin yarim baxtim bilan onam ruhini bezovtalashni istamasdim. Ular doim chiroyli kelin bo'lishimni aytardilar. Va shu kunni ko'rishni juda-juda istardilar. Men hayotimga o'zimdan boshqa hech kim xo'jayin emas. Ketdingmi? Qayoqqa? Narsalaringni tayyorlab qo'ygin degandim-u. Joy topganman, birga yashashni boshlaymiz. Uydagilaringizchi? Ularga meni kerakim yo'q. Bormanmi, yo'qmanmi? Sezishmaydi ham. Shu uchun ham bunga bo'lgan munosabati meni umuman qiziqtirmaydi. Bugundan boshlab hayotimni yangidan boshlayman. Keyingi hafta Bakuda musobaqam. Tayyorlanishimiz kerak. Mana deb necha kundan beri shug'ullanishni ham tashlab qo'ydingiz. Men janglardan oldin faqat sendan kuch olganman. Bilasan-a? Men bilamisan? Birgamiz, ha? Sekundamir. Ay. Voy! Ruxshona, muncha shoshmasanglar. Qattiq tushmadingmi? Qattiq yiqilmadingmi? Hech narsa qilmadingmi oyog'ingga? Og'rimayaptimi? Daru yiqilib olmasang ham, o'zim qo'llaringni ham ushlab mashinaga o'tkazib qo'yardim. Hammasi yaxshi. Kamiga yana 2 daqiqada bo'laman emish. 20 daqiqadan biri kutaman. Bilasan-u seni. Butun umr kutishga ham roziman. Qo'limdan ushla. Yur. Og'rimayaptimi? Qayoqqa boraman, shoshqaloq quyonchammi? Quyoncha bugun to'yib go'sht yemoqchi. Bo'pti. Go'shtxo'r quyonchammi bugun? Eng zo'r joyga boraman. Bo'ladimi?
Ada, hazırlaşıvasız mı? Bırakı sonra ses bulardı yu. Sen de kuzin kattıydı. No, ya doğma bulamam. Çıh. Buna kaparodanı çıh. Toşkin'ni uçmakta eğlenseyizem topmuyuz. Kanada'dan 2000 dolar geze kas kıldırıp apke gelmize. Topuldu mu? Ha? Ne için oturursun? Kan akılıp yok oldu. Kan akılıp çıkıp geçiyor mu? Kameranı gör değil ama. Ben koyu vardım etiğini. Gitti, durmuş işte. Oldu mu? Bo'ldi. Bo'ldi doda. Xafa bo'lmay. Itni asra olmadi. Hech bo'lmasa bir-birimiz asraylik. Ko'p siqilmang doda. Вы тоже успокойтесь. Я его найду. Рахмат. Хорошо, па? Хоп, да-да. Рахмат, болам. Хафы бом. Алло. Алло. Али, яхшимы сан ағайна? Бар мы сан ағайна? Yordam men kerakdi. Tinch yuradigan kuning bormi sani? Ha, bor, 3 kun maksimum. Gapir, nima gap? Kuchigim yo'qolib qoldi. Chiqib, mashinangda qarash bor, do'st. O'rtoq, hozir hech ham chiqa olmayman. Bugun odam keluvdilar umradan. Shunga o'tiruvdik. Keyin xolasang. Yo, mayli, boshqa safar. Xo'p. Xo'sh, o'g'lim, ishlar chiqalay. Yaxshi edi. O'z yaxshi borib keldingizmi? Rahmat, Allohga shukr. O'zingizda nima gaplar? Hey o'g'lim. Qo'ying shu telefonni. Otangiz bilan gaplashib oz. Ha, bir pas gaplashib o'tiraylik. O'g'lim, telefoningni ol. Men yo'g'imda do'konlardan xabar olib turdingizmi? Qizim yo'q. Ha, bordim. 2-3 marta bordim. Qarasam, o'zgarishlar katta. Xodimlarni ham almashtiribsiz. Bilmay qoldim. O'tib ketdim-man o'zimiz do'konimizga. Ha. Azizni almashtirgandim. Nimaga? Bir molni 3 barobar qimmat sotgandan keyin olib o'tirishim kerakmidi? Yo'q, unaqa ishlamasdilar-ku. Boshqa do'konlar bilan kelishib sotayotdilar. Bitta kiyimni ustiga 3 barobar qimmat narx qo'yib sotish insofdanmi, bolam? Shunga almashtirdim. Ha. Tushunarli, tushunarli. Hech qisi yo'q. Hammasi yaxshilikka. Rizq Allohdandir. To'g'ri. Har bir ishda hikmat bor deyishadi. Mayli, yo'lini topib ketadi. Yana. Qani, ona qizim, baraka toping. Qani, sal chetroq olamizmi? Mana osham keldi. Ana, osham keldi. Qani? Adasi mana. Olinglar. Mana qizim. Qani? Xo'p, biz qizimiz bilan yeymiz. Qani? Non ushlatib qol. Ona qizim, asal qizim. Non ushlatib qol. Bo'la qol. Nima? 3 kun asad tutasizlarmi endi? Iti uchun? Doda, tushunmayapsiz. U kak oilamizni a'zosi bo'lib qolgandi. I nam всем сейчас очень тяжело. Ну просто Майля, ты не понимаешь.
Bu it o'lgurni uyda boqish harom deyilgan. Dinimizda. Endi xizmat yuzasidan saqlansa ham boshqa gap edi. Вообще-то он нас охранял, пап. Bu eringiz qurgan devordan o'q otsa ham o'tmaydi. Beva yoki ojiz ayollar uchun boqsa joiz bo'ladi. Uylana Файзану кочера. Пап, илтимос. Кейнги сапа решение принимать кляниз, да? Мама нам маслахат лашин. Хоп. Маншутта барман. Где бомаса? Мана. Равшан Садыкович барла. Keldi oyim. Yuring. Mashaq ko'p kelib turaman. Rostdanmi? Konkurentlarim. Ajoyib bo'lasan-de, bolam. Assalomu alaykum. Vaalaikum assalam. Xush kelibsizlar. Rahmat. O'z tamadxonamni kengaytiring deb o'ylayapman. Restoran qilaymikan? Hozirgi ishim ham yomon emas. Sen tenge bolle hazır buruğunu kolu dişle bürüptü. Ki yeni naka restoran açış için arkayında işangen adamın buluş gerek. Cay açken inden ki gün ağzını maylaş gerek buladı ya adamla payda buladı. Ular aynen ya çülük vakti ya keşke avukat vakti payda buluşat. Derdi keseli avukat. Siz öyle basmına adamla bana kışkine tamadık anlamı kimiydi mi? Her günü. Oylab oylasi bilan. Qanaqa qasam qilishadi, bilmayman, to'g'risi. Sharmanda. Uyati. O'zi o'ylayotdim, sizni ham yonimga olsammikan deb. Nima deysiz? Yaxshi, keling. Meni ishga olmoqchimisan, o'g'lim? Mashcha? Sal kamroq o'xshayapti. 2-3 ta kulcha qo'shib bering, mana. Yo, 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 kerak emas. Mana yemayman, uval bo'ladi. Kerak emas. Xo'p. Ana. Ana maqtdi maslahatchim bo'ladingiz oyi. Qo'y, toqatim bormi? Kamiga og'zimdagi tayyor oshni oldirib o'tiribmi? Assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Ichkarida alohida joylaringiz bormi? Buni ustiga bu sohani tushunmasa, iloji bo'lsa, bizaga chetroqdan alohida joy bo'lsa yaxshi bo'lar edi. İnstitutni bitirganimdan keyin ishla olmadim. Ketma-ket sira tug'ildinglar. Xohlasangiz mana bu yoqni ko'ring. Hozir adeni qadamini o'lchashdan boshqa hech narsaga yetmaydi. To'g'ri. Bu tarafga chiq, nima deysiz? Yo'q. Bu yoqqa o'tamiz. Mana. Marhamat, keling. Voy, ojon, ojon. Kechirasiz. Kechirasiz, ojon. Tohir, bu nima qilganing? Sharmanda qilding odammi? Kechirasiz. Ehtiyot bo'lmaysanmi? Bilmay qoldim, ketdik bu yerdan ishlas, yaxshi emas ekan. Yuring, yuring. Ofitsiant, shu ahvolda qandoq ketaman? Xo'p, oy, yuring. Qayerga ketamiz? Jinnimisan? Shunaqa qo'pol qiliqlaring bor-a? Kechirasiz, oyjon. Atila qimardan yuring. Oyjon, oyjon. Ya, yura qolaymi? Bo'pti. Bo'ldi, yo'qol. Oyog'im tegdi, o'ralashaverman, qoch. Bo'pti, ketganmi? Yura qoling, yuring, yuring, oy. U yoq ham bandman. Shunaqa qarang. Oy, ketdik. Yo'q tarafga ko'rish. Tohir, ana u odam adenga o'xshar ekanmi? Yo'q, adam emas, yuring. Shunda. Aden? Adam, adam emas u. Qoch. Oy, o'z. Qoch. Bugun adeni go'shini yeb qornimni to'yg'izib ketaman. Omon yorim qayda?